Dasturimizni tezkor xabar bilan boshlaymiz. Bugun kunning 1:30 Namangan viloyatining Koson soy tumanida do'l yog'ish ortidan kelgan sel odamlarni oqizib ketdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra 8 kishining jasadi topilgan, yana 6 kishi tabiiy ofatdan jabrlangan deyiladi vazirlik xabarida. Voqea joyiga viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, ichki ishlar bo'limi boshliqlari, prokuratura organi xodimlari chiqishgan hamda vaziyat nazoratga olingan. Hududda favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari tomonidan qidiruv-qutqaruv ishlari amalga oshirilmoqda. Holat bo'yicha dastlabki tergov oldi tekshiruv ishlari olib borilyapti. Anomal issiqdan keyin 2 kundan beri ob-havoning nisbatan pasayganidan xursand bo'lib turganimizda, tabiiy ofat yana bir sinovdan o'tkazdi. Bugun kunduz soat 13:30 larda Kosonsoy tumanining Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hududida kuchli do'l yog'di. Qisqa muddatda do'l o'tib ketgan bo'lsa-da, qo'shni Qirg'iziston hududidagi jala oqibatida Kosonsoy soyiga katta sel keldi. Birdaniga yuz bergan tabiiy ofat garchi aholi xonadonlari va xalq xo'jaligi obyektlariga zarar yetkazmagan bo'lsa-da, soy bo'yida dam olayotgan fuqarolarni oqizib ketdi. O'zim mana shu dam olish maskanida ishlayman. Bugun dam edi o'zim. Ashada o'tiruvdik. Birdaniga sel kelib qoldi. Osha bitta oqib ketayotgan ayol kishini ko'rib, o'shanga to'singan aqi bo'lgan ekan, o'shanga yordam berganimdan xursandman. Qutqarib qoldik, tirik. Banisaga bordik. Voqea joyiga viloyat hokimi Shavkatjon Abdurazoqov boshchiligida favqulodda vaziyatlar ichki ishlar boshqarmalari, Milliy gvardiya rahbarlari yetib kelib, qidiruv-qutqaruv ishlari boshlab yuborildi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, sel oqibatida 8 nafar fuqaro halok bo'ldi. 6 nafar fuqaro tan jarohati olib, tuman markaziy shifoxonasida tibbiy yordam olmoqda. Joriy yilning 13-iyun kuni Kosonsoy tumani hududida qo'shni Qirg'iziston Respublikasining chegaradosh tumanida qisqa muddatli yog'ingarchilik sodir bo'lganligi sababli Kosonsoy tumanidagi Kosonsoy soyiga sel kelish holati kuzatildi. Ushbu holatni bartaraf qilish bo'yicha tumandagi maxsus xizmatlar bilan hamkorlikda tumandagi Milliy gvardiya ichki ishlar bilan hamda o'zimizning kuch vositalar bilan qidiruv ishlari olib borilmoqda hozirda. Ayni paytda tegishli tashkilotlar tomonidan qidiruv qutqaruv ishlari davom etmoqda. Mahalliy aholi ofat paytida mardlik ko'rsatib fuqarolarni qutqarishda qatnashgan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari, chetda turmay ularga ko'mak bergan yurtdoshlarimizdan minnatdorlar. Shu o'rinda fuqarolardan soy bo'ylari, daryo qirg'oqlarida belgilanmagan hududlarda cho'milmaslik so'ralmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.